yo'l transport hodisasi bu fuqarolarning o'limiga olib kelgan yoki ularning sog'lig'iga biron bir tarzda shikast yetkazilishiga olib kelgan boshqa transport vositalari mol mulk inshoot va boshqa mulklarni shikastlanishiga olib kelgan hodisa bo'lib hisoblanadi amallarga ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining bir yuz o'ttiz uchinchi moddasida hamda jinoyat kodeksining ikki yuz oltmish oltinchi moddasida yo'l transport hodisasi sodir etganlik uchun javobgarlik choralari ko'rsatib o'tilgan mana shu sodir etilgan yo'l transport hodisasi oqibatida jabrlanuvchining sog'lig'iga yengil shikast yetkazilsa yoki nobud bo'lgan mol mulkning miqdori ancha miqdorni tashkil etgan taqdirda bu holatda haydovchiga nisbatan ma'muriy javobgarlik choralari qo'llaniladi agarda yo'l transport hodisasi oqibatida jabrlanuvchining vafot etishiga sabab bo'lgan bo'lsa yoki bo'lmasam ikki yoki undan ortiq fuqaroning vafot etishiga sabab bo'lgan bo'lsa bunday holatda haydovchiga nisbatan o'n yilgacha muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlanishi mumkin shu bilan birga mana shu haydovchi muayyan muddatga transport vositasini boshqarish huquqidan ham mahrum qilinishi mumkin